dasturimizda davom etadi. Islohotlar yo'l xaritasining aniq yo'nalishlari bo'yicha strategiyalar, tushunchalar, dasturlar, yondashuvlar va boshqa hujjatlarni ishlab chiqish joriy yilning boshida tashkil etilgan Respublika iqtisodiy kengashining asosiy faoliyat yo'nalishi. Uning dastlabki forumi iqtisodiy islohotlarga jalb qilingan vazirliklarni birlashtirdi. Oldinga qo'yilgan vazifalarni hayotga tatbiq etdi, barcha tuzilmalar zimmasidagi masalalarni hamjihatlikda amalga oshirishga chorladi. Jarayonlarni kuzatgan muxbirimiz Izzat Ishboyev mahalliy va xorijiy ekspertlarning ishchi muloqotidan xabar beradi. Statistika raqamlarni, raqamlar dunyoni boshqaradi degan gap bor. Ammo bu raqamlarning katta yoki kichik bo'lishi iqtisodiy islohotlar, tanlangan strategiya va yo'l xaritalariga bog'liq. Respublikamiz iqtisodiy kengashining 2019-2021 yillarga mo'ljallangan O'zbekistonda tizimli islohotlarning asosiy yo'nalishlari bo'yicha yo'l xaritasining bajarilishini ta'minlashga oid birinchi yig'ilishi yaqin 2,5 yil ichida mamlakat taraqqiyotining muhim tarmoqlarida salmoqli natijalarga erishish maqsadini anglatadi. Shu o'rinda kengash shaqida u joriy yil yanvarda mamlakatimiz rahbari farmoniga muvofiq tashkil etilgan xalqaro ekspertlar guruhi ishtirokida islohotlarning yo'l xaritasiga aniq va yangicha yondashuv, bu yo'lda mavjud to'sqinlik, muammo va xatarlarning oldini olish, huquqiy bazani mustahkamlash va samarali hamkorlik uning asosiy vazifalaridan. Kengashning birinchi yig'ilishida Jahon bankining Yevropa va Markaziy Osiyo bo'yicha vitse-prezidenti Siril Myuller, amerikalik ekspert Daniel Leipziger va boshqa taniqli mutaxassislar ishtirok etdi. Uzbekistan transformation is maturing. Hozir O'zbekistondagi islohotlar yangi bosqichga chiqdi. Dastlab ular ma'muriy ko'rinishda edi va bu bosqichdan o'tib bo'lindi. Navbat amalga oshirish jarayoniga. Ayni damda O'zbekiston hukumati bu islohotlar yuzasidan puxta qarorlar qabul qilishi kerak. Tashkil etilgan iqtisodiy kengashni ham bu yo'ldagi muhim qarorlardan biri deb hisoblaymiz va iqtisodiy islohotlarni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Bugungi iqtisodiy kengash yig'ilishida muhokama etilgan muhim yo'nalishlardan biri makroiqtisodiy barqarorlikni oladigan bo'lsak, u o'z ichiga soliq reformasini, davlat moliyaviy mablag'larini boshqarish tizimini takomillashtirish, statistikaning xalqaro standartlar bilan to'liq uyg'unligini ta'minlashni qamrab oladi. Hozir bir yilda Jahon banki O'zbekistonda moliyalashtiradigan loyihalar qiymati 1 milliard dollardan oshib ketdi. Ularning amalga oshirilishiga avvallari 8-10 yil talab etilgan bo'lsa, hozirda tuzilmaviy jiddiy loyihalarga 4-5 yil ketmoqda. Bu albatta juda yaxshi ko'rsatkich. Kengashning birinchi yig'ilishi yakuniga yetgach, ommaviy axborot vositalari ishtirokida brifing tashkil etildi. Ma'lum qilinishicha, yig'ilishda islohotlarning ustuvor yo'nalishlari muhokama etilgan va belgilab olingan. Bular makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, ikkinchisi bu energetika sohasi, ya'ni energetika sohasini isloq qilish. Keyin bu inson kapitali deydi, ya'ni bu inson kapitali degani bu ko'proq hali ta'lim sohasiga tegishli. Keyingisi bu ijtimoiy himoya sohasi va ijtimoiy himoyaga taalluqli bo'lgan yo'nalishlar. Beshinchisi bu qishloq xo'jalikdagi islohotlar. Keyingisi moliya sektori va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishda bo'lgan yo'nalishlar. Keyingisi bu raqobat va tadbirkorlik xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish. Keyingisi bu o'sha ichki va tashqi savdoga rivojlantirishga bog'liq bo'lgan masalalar va nihoyat oxirgisi bu urbanizatsiya. Brifingda jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga xorijlik ekspertlar ham batafsil javob qaytardilar. Shundan so'ng kunning ikkinchi yarmida iqtisodiy kengash yig'ilishining mantiqiy davomi sifatida O'zbekistonda energetika sohasidagi islohotlarga bag'ishlangan xalqaro davra suhbati o'tkazildi. Unda elektr energetikasi sohasi, investitsiya dasturi, bu yo'nalishda xususiy sektorning ishtiroki va hamkorlik kabi masalalar ko'rib chiqildi. Ekspertlar, vazirlik va idoralar vakillari sohani isloh qilishning amaliy chora-tadbirlari bo'yicha loyiha rejani muhokama etdilar. Unga ko'ra 5 asosiy yo'nalishdagi 40 chora-tadbir masalasi. Bunda ularning ishtiroki, nima vazifalar bajarilishi kerak, qisqa muddat, uzoq muddatda va albatta eng asosiysi 2030 yilga kelib energiyaga bo'lgan ehtiyojni qoplash uchun nima loyihalarni amalga oshirish, qaysi yo'nalishda va bu yo'nalishda eng avvalambor alternativ energiyani, quyosh, shamol energiyani hissasini oshirish, buning uchun nimalar amalga oshirilish kerak, tarif siyosatini amalga oshirish kerakligini muhokama qilindi. Xalqaro ekspertlar bu bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Ayni paytda O'zbekistonda davlat xususiy sheriklik doirasida Navoiy viloyatida 100 megavatt quvvatga ega quyosh fotoelektr stansiyasini qurish loyihasi amalga oshirilmoqda. Uzoq istiqbolda uni Osiyo taraqqiyot banki ko'magida 2000 megavattga yetkazish ko'zda tutilgan.
2030 yilgacha esa quyosh energiyasi ishlab chiqarishni 7000 megavatga yetkazish rejalashtirilgan. Shuningdek, shamol energetikasi bu gaz qurilmalarini o'rnatish ishlariga chet ellik investorlarni jalb etgan holda loyihalar ham amalga oshirilmoqda. Tadbirda ma'lum qilinishicha, energetika sektorini takomillashtirish, raqobat mezonlari asosida rivojlanish strategiyasi, korxonalarni moliyaviy sog'lomlashtirish, ekologik toza energiya ishlab chiqarish, zamonaviy issiqlik elektr stansiyasi va gidroelektrostansiya qurilishi hamda modernizatsiyasi O'zbekistonning bu boradagi imkoniyat va salohiyatidan kelib chiqib, tabiiy resurslar qayta tiklanuvchi va muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanishni qamrab oladi. Tadbir yakunida ushbu vazifalarni amalga oshirishning chora-tadbirlari belgilab olindi.